Tunaşıdım. 2 yarımga bunu olsa 1 yarım bu bonusu. Ketara. Yaşak. Mol tegin. Nasıllarınız salam. Tanıyanlar. Mol avatma. Yemiş kılda. 1200. 1500 da. Uçalası 1500 ama yok bana şunu öyle. 28 yarım. Zakonu barod neken 28 yarım. Bu bana koraçı. Kora? 3 milyon. Bunu size. 3 yarım da 3 milyon. Korası 3 milyon. 36 bu. Urgacı. Bir yaşardan ötken ha? Hop 6. videomuz bu da. Etap metap çıkıverdi videolar. Kichkina buzoqchalar haqida, urg'ochi buzoqlar haqida video qilamiz, nasib bo'lsa. Ularda ham bitta urg'ochi buzoqchalar, 1 yoshar, 1 yoshardan katta, lekin tanalarda o'zi adenni sug'urta qilamiz. Kechma? Ko'p, kattaroqlardan boshladik, 3.5 bo'lib qoldi, 1 yoshardan o'tgan-a? 3.5 million bo'lib qopti, berilmadi. Aka, mana bu qancha bo'lib qoldi? Qalacha? 2.5 deyapti. 2.5 deyapsiz. Savdo bo'ldimi? Ha 2 yarım söre şey yaptı. Ha şu Allah urg'ochi buzoqchamizda. Xo'p, o'tib ketamiz. Bu qancha bo'lib qoldi, rais? 33 bo'lib qopti bu. Qancha bo'lsa, ayting. Endi ichkariroqqa kirib boramiz. Hop hop. Aka qancha bo'lib qoldi mana? 4 yaxshi savdosi bo'ldimi? Qancha bo'lib qoldi? 36 bo'lib qoldi mana urg'ochi. 1 yoshardan o'tgan ha? 1 yoshardan o'tgan mana 36 bo'lib qoldi. Bularchi aka? 23 bo'lyapti. Bunisi? 21. Ey yashang. Lava. Zams. Hop. Aka mana qancha bo'lib qoldi? 3'ten hamas ya. Yaşan. 3 milyondan bir tek savlo böyle yaptı. 1, 2, 3, 4 tası bir cöyde. Hop. Kişine bu zavçalar kaç tane kaldı? 22'den bakıyorum. 22'den har bravo ha. Yaşan ana. 22'den. Bana bunusu 27. 500 milyon orta rok. 27 ular 22'den. 1, 2, 3, 4 tası bir cöyde. 22'den. Kaçak oldunuz? Sotlu yaptı mı? Bular qanchadan qoldi? Hech kim so'ragan? Yo'q, abet bo'ldi, endi keldingizmi? Ey yashang. Mana qancha qoldi? 24 bo'lib qoldi. Aka mana qancha qoldi? 21 so'rayapti. 25? 21 so'rayapti. 21, bunisi necha? 7 yashaydi. Qora soyaga ko'rinmayapti ham. Mana bunisi 27, bu nagli ko'rinadi. Mana bunisichi? 23 bo'lyapti. 23 savdosi bo'lib qopti. Juda mayda o'qichalar bilan mayda urg'ochi buzoqlar yomon taylab qopti. Narx juda tushib ketdi. Ko'kchalar vaqtda kimib ketdi. Qancha qoldi bu? 4.1 million bo'ldi. 4.1 million mana shu tanamiz. Berilmadi ham? Tug'magan tana. Tug'magan tanali yoshsa. Bu qancha savdo bo'lyapti? Jazmi? Qancha? 28 ana savdosi bo'lyapti. Imkon qadar yaxshi qolish kerak qilyapmiz, bozorda molja ko'p. Qancha bo'ldi bu aka? 25.5 26 so'rashyapti buni. Mana bu qancha bo'lib qoldi? Sarcha. 1.400 million. Bunisichi? Bu qancha? Ha, siz ham. 25. Mana bu chi maydacha. 2 million. Savdosi bo'ldimi? 1.900 mi? Bunisichi? 13 million. Mana qayerdiki? Ha? Qayerdiki mana bu?
Şerefat kim ha? 1 milyon lira. Telefon numarı vermeyesin mi şunda? Klen bu arada. Yo'ldi. Qarochi, telefon raqam berilmayapti. Alacha qancha bo'ldi? 50 2.5 yashang, 2.5 millionga mashina urg'ochi buzochalar beryapti. Alo, 2.5 boshlaydi. Bularchi bobo? 1 million 800, bunisichi? Sizdan emas, 1 million 800. Bu qancha qo'llaki? 31 bo'lib qopti. Tezroq tezroq aytib o'tib ketyapmiz bu uchun. 17. Tezroq tezroq aytib o'tib ketyapmiz, shuni vaqt kamroq olib, ko'proq mol siyomka qilish uchun do'stlar. Shuning uchun imkon qadar harakat qilib, yaxshiroq eshitib eshitib olasizlar. Men hozir kallasini bosayman. Qancha qoldi? 28.5. Zakon parodni ekan 28.5. Bu mana qorachi? Qora? 3 million? Bunisi? 3.5 ga 3 million. Qorasi 3 million, bunisi 3.5 million. Sarichi? Sari 28.5. Sari 28.5. Bozor soat 10 bo'layotgan bo'lsam, hali mollar tarqagani yo'q, chunki bozorda mol juda ko'p chiqqan. Mollar qanchadan qoldi tanalar? 1-2-3 alası 8.5. Mana aka. 1-2-3 tasi 8.5 ga so'rashyapti, berilmayapti. Unisi qanchadan bular tanalar? 3 million 200 unisi? 300. 3 million 300. Mana sarcha qancha qoldi? 2.5. Aytilishi. Savdosi. 2 million mi qoldunuz? 2.5 so'rashyapti. Nech biraz ayting. Vah, boshim og'rib qoldi, buncha gapiraverib. Vah, sarcha qancha qoldi? 24 bo'lyapti. 24, qorachi? 26.5. Rangi 2 250 ming o'ynayapti. Qancha qoldi bular? 5 million ikkalasi bir joyda 5 million so'm bo'lyapti. Endi uzr so'raymiz, video agar yaxshi chiqmayotgan bo'lsa, chunki bozorning ichida mol juda ko'p. Buni aytdik-a? Aytmadingmi qancha bo'ldi? 19 savdo bo'ldi. 19 savdo bo'layotgan ekan bu. Bu sarchachi. 18 sarig'i. Mana ular qanchadan qoldi? 2'den. Bunlar 2 milyondan geliyor. 1 milyon 500. Bu ne işi? 18'den. Bana maydaçalar kaçını buldu? 1 milyon 200. 1 milyon 500'den. 3 alası 1 milyon 500'den. Yok bana şunu öldü. 1 milyon 500'den. Telefon rakam var mı? Oladigan klen var. Hozir. Chunki mana bu Muzrabot Parq qishlog'idan oladigan klient bor. O'zi Rossiyada. Telefon nomer bersangiz, o'zi tashiman, gaplashadi. Agar sota olmasangiz. Qayerdansiz? Qiziriqdan ekan akamiz. Ha, nomer berib qo'ying. 90lik 327 82 00 82 00 Qiziriqdan ekanmiz akamiz, 1.5 milliondan mana shu ikkalasi savdo bo'lyapti. Ko'ring, agar ma'qul kelsa, agar gaplashmaymiz. Ha? 1.5 bermayapmiz. Qancha bo'lsa beriladi? 16 bo'lsa endi kelishadi. Rasmlarni tashiman ko'radi. Kimga salom aytsin? Mana aka 22 bo'lyapti. Aha. 2 dollar jo'natsang bo'ldi deng. Bunisi 22, bunisi? Ha, 2 bilan 200. Mol to'kildi, arzon bo'lyapti. 600, ha, gap yo'q. Rossiyalarga salom. Taniganlarga salom. Olayotma, yemish qilma. Gap yo'q. Dollarni sog'lab qo'y. 45 o'qimiz bo'ldi. Urg'ochi, ha? Erkak. Erkakmi? Ey, erkak, erkak dedi-ku. Bu qancha qoldi maydachalar kunda ekan? Ha, aka qancha qoldi maydachalar?
Egasi chafa qarab turibdi. Qancha qoldi? Mana qancha? 2 million 200 beryapti. Bunisi? 2 million 100 ga 2 million 200 ana. Zakon. Mavlar qanchadan qoldi? 2 million 20 qoldi. Tak, hozir. Hozir. Ekalasi bir joyda 28 ha? Bermadingiz. Nechiga berasiz? Nechiga berasiz deyapman. Qayerdan saka? Qiziriq rayonidan. Qiziriqdanmi? Oladigan klientlar bor edi, maydaroq buzoqcha. Telefon nomer bo'lsa bering, telefon qilishadi. Agar sotilmas, sotilsa gap yo'q. Ayting nomerni. 94. 94lik 267 84 00. Mana shu raqamlarga murojaat qilasiz aka. Mollarga gap yo'q. 28 ga ikkalasi bir joyda berilmayapti. Rasmga tushirib qo'yayin, tashlab qo'yaman. Qaysini? El qilgan savollarni men ham qildim. Bugun so'yish kerak. Gap yo'q, men tashlayman, gaplashamiz. Qancha bo'ldi bular? Aka, mana YouTube'da ko'raylik lekin. Mol 3 million deyapti. 2.5 deyapti. Bunisi necha? 1.5. Bepul. Bepul. Qarang. Qiziriq savdogarlari. Qiziriq sav. Umid Rashidov. Umid Rashidov. 2.5 ga buni olsa 1.5 bu bonusi. Ketadi. Yashang. Mol tegin. Mol tegin bo'ldi. Gap yo'q. Sog' bo'lsizlar. 29. 21 berim beraman. Chega bizni. 20 qing bo'lsa yo'q. 20 bo'lsa 10. Bolalar o'zi. Qancha deb qoldi maydachalar? 2 million. Kattalarichi? 32 ga 3 bo'ldi. Mana 2.5dan 2 dan 3 milliondan mana shular bo'lyapti do'stlar. 3 milliondan tegin. Xullas. Mana. Oluvchilarga xudo berdi. Qancha deb qoldi mana? Qoracha. 3 deyapmiz, 23 so'rayapti. 3 million aytilyapti, 23 so'rashayotgan ekan. Ha, bu qancha savdo bo'lyapti? 22 yarım da bana şunu ise savda böyle yaptı. Öyle be. Az. Bana onlar kaç tane kol dakika? 3 milyondan. Assalamu aleyküm. Yaşınız aka. Dinç misin? Hop dostlar 3 milyondan bana şu buzovçalarım böldü. Bozor çetide. Kompada bana yakışlı kol yapmış. 3 milyon sömden. Gel yok ama gel. Sağ ol izler. 35'ten bana şu tanalar böyle etken 35'ten. Bunu çürdük.